لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ يَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ Nozim hezalak qisir. Zotan sanda vabank. Aytyapman-ku, farzanding yo'q. Sen kelajakda meni farzandim nima degan odam bo'larkin degan tushuncha yo'q sanda. Buna qo'rquv yo'q. Bolalarim bor deydi. Qatta o'zini bolasi yo'q. Bir musulmonni befarzandsan deb haqorat qilar ekan, lekin bir ateistdan siz ukamisiz, sizdan uzr so'raymiz dedi. Bu musulmonmi yoki musulmon niqobidagi ateistmi? Men xatoga yo'l qo'ydim. Bu Dilnur ukamiz agar kuzatib turgan bo'lsa, undan samimiy, chin ko'ngildan uzr so'rayman. Mana ko'pchilikni oldida ham buni e'tirof qilaman. Dilnur ukam agar ko'rib turgan bo'lsang, sendan uzr so'rayman. Bu musulmonmi yoki musulmon niqobidagi ateistmi? Bu qisir, senga ham shu gap. Seni bolang emas, xotining ortasidan kelgan. Astagfirullah, subhanalloh. Bu kabi befarzandsan, farzanding yo'q, qisirsan, bu bola o'ziniki emas degan so'zlarni yo qalbi to'la maraz inson yoki Allohga va Alloh bitgan taqdirga iymon keltirish nimaligini bilmagan inson yoki islom niqobi ostidagi ateistgina so'zlaydi. Ha birodarlar, rizq, farzand, ne'mat, najot, madad, musibatlardan najot berish faqat va faqat Allohgagina xosdir. Hattoki mana bu narsalar Allohning huzuridan ekanligini Makka mushriklari tasdiqlagan. Qanaqa qilib deysizmi? Yunus surasida Alloh azza va jalla aytadiki: "Qul, ayting ey Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, so'rang u Makka mushriklaridan: "Man yarzuqukum minas samai wal ard, osmonlaru yerdan rizqingizni kim beradi? Amman yamliku sam'a wal absor, quloqlar va ko'zlaringizni egasi kim? Va man yukhrijul hayya minal mayyit va yukhrijul mayyita minal hayy?" O'liklardan tirikni, tirikdan o'likni kim chiqaradi? Va mani yuddabirul amr. Bu har xil turli ishlarni idora qiluvchi, boshqaruvchi kim? So'rang u Makka mushriklaridan. Makka mushriklari aytishadiki, fasayaquluna Alloh. Alloh deyishadi. Ha, hattoki Makka mushriklari rizq, ne'mat, farzand, quloqlar va ko'zlarimizni egasi Alloh ekanligini e'tirof qilishgan. Lekin kunimizdagi soxta mullalar esa bu narsalardan xabari yo'q. Ey saroy mullasi, qarib quyulmagan chol. Qargan chog'ingda har xil Giyugo, Piyugo, George Pojlarning kitobini o'qib, bu avlodni miyasini zaharlagandan ko'ra, har xil multfilmlarni tadabbur qilib, bu xalqni aynitgandan ko'ra, payg'ambarlarning siyratiga bir nazar solsang bo'lmaydimi? Ibrohim alayhisalomning siyratlariga nazar soladigan bo'lsak, Ibrohim alayhisalomning yoshlari ulg'ayib shu darajada keksaygan edilarki, u yoshdagi insonni farzandli bo'lish amri mahol edi. Lekin qo'llarini duoga ochardilar. Robbi habli minas solihin. Ey Robbim, menga solih bir avlod nasib etgin deb duo qilardilar. Qachonki farishtalar Allohning xushxabarini olib Ibrohim alayhisalomning huzuriga kelganda, Ibrohim alayhisalomning keksa yoshli ayollari ajablandi. Mani yoshim keksa qariya bo'lsam, erim keksa qariya bo'lsa, shu yoshimda farzand tug'amanmi dedi. Shunda farishtalar aytishadiki, qalu atajabina min amrillah, Allohning amridan ajablanasanmi deyishadi. Ha, Zakariya alayhisalomning siratlariga boqadigan bo'lsak, o'zlari keksayib yoshlari ulug' ekan, Maryamning holidan xabar olib turadilar. Har qachon mehrobga kirsalar, Maryamning huzurida rizq bo'ladi. Va so'raydilar: "Ey Maryam, bu rizq qayerdan senga?" "Allohning huzuridan. Alloh istagan kishisiga behisob rizq beradi," dedi. Shunda qo'llarini ochdi Zakariya alayhisalom: "Robbi habli min ladunki zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a." "Ey Robbim, sen duolarni eshitguvchisan, huzuringdan menga bir tayyib, pokiza farzand bergin," deb duo qiladilar. Qachonki Zakariya alayhisalomga farzandli bo'lishlari, o'g'illik bo'lishlarini xushxabari yetganda, Zakariya alayhisalom shoshib qoladilar, ajablanadilar. "Robbi anna yakuna li g'ulam?" "Mani farzandim bo'ladimi? Qayoqdan menda farzand bo'lsin, ey Robbi?" "Va qada balog'ani yal kibaru." "Mani yoshim katta bo'lsa, va miroati aqir, ayolim tug'mas bo'lsa." "Hozirgi saroy mullasining tili bilan gapirganda qisir bo'lsa ayolim, qayerdan menda farzand bo'lsin?" dedilar. Alloh azza va jalla aytadiki: "Qola kadalika Allohu yaf'alu ma yasha." Ha, shunday. Alloh istaganini qiluvchidir. Ha birodarlar, bu narsa Allohning huzuridagi ne'matdir. Alloh kimgadir bitta beradi, kimgadir 10 ta beradi, kimgadir avval beradi, kimgadir keyin beradi. Bu narsa Allohga onson.
Alloh bir narsani iroda qilgan vaqtda kun deydi xolos. Fayakun shu narsa bo'ladi, vujudga keladi. Bu Allohga yengil. Shuning uchun birodarlarim, yaqinlarim boshingizga bir musibat tushadimi? Sinov keladimi? Farzanddan g'amingiz bormi? Rizqingizdan g'amingiz bormi? Ko'p-ko'p istig'for etish kerak. Allohga ko'p-ko'p istig'for etilsa, Alloh azza va jalla albatta chiqar yo'l paydo qiladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning shu mazmundagi hadisi borki, kim Yunus alayhissalom qilgan duoni qilsa, Alloh azza va jalla albatta bir chiqar yo'lni, uni g'amini aritadi, chiqar yo'lni paydo qiladi degan mazmunda. Va Yunus alayhissalomning siyratlariga nazar soladigan bo'lsak, baliqni qorinda ekanlar, Alloh azza va jallaga duo qildilar. Qanaqa duo qildilar? La ilaha illa anta, sendan o'zga barhaq iloh yo'qdir ey Alloh. Subhanaka, sen barcha kamchiliklardan benuqsonsan. Inni kuntu minaz zolimin, albatta men o'z nafsiga zulm qilganlardan, zolimlardan bo'ldim. Kechir meni ey Robbim. Bunga javoban Alloh azza va jalla aytadiki, fastajabna lahu va najjaynahu minal g'ammi, biz Yunusning duolarini qabul qildik va uni g'amdan qutqardik va kadalika nunjil mu'minin, va xuddi shunday mu'minlarga ham yordam beramiz, najot beramiz deydi Alloh azza va jalla. Mana bu saroy mullalari bir musulmonni befarzandsan deb haqorat qilar ekan, lekin bir ateistdan siz ukamisiz, sizdan uzr so'raymiz deydi. Bir musulmonni tuzini yeb, tuzlig'iga tupurib va uni qalbiga azor berar ekan, lekin boshqa bir ateistdan bizni kechiring, bizni manzur tuting, biz xato qildik deb uzr so'raydi. Endi bu musulmonmi yoki musulmon niqobasidagi ateistmi? Tafakkur qiling. Dilnur, ukam agar ko'rib turgan bo'lsang, sendan uzr so'rayman. منهم ذاك الأسد المبجل ابن التصنيع محمد الجوجا يرحل تاركا دنيانا ضيفا هناك حل للقيا الإله سارع الخطى تعجل.